kechasi yaxshi bo'lib qilar, nima bo'ldi o'zi? Faqat men iltimos qilardim, batafsil so'zlab bersangiz. O'shilardan bir nafratlanib ketamanda. O'zim borib 600 million pul berdim. Samuel Babayan sen futbol o'ynama, qo'yaver degan. Sendan futbolchi chiqmaydi. Sen yaxshi uyingga ketaver deganda. Nima uchun xoyinga sotqinga chiqdingiz? Manda xuddi Odil Ahmedov o'yin kutishardi. Chunki nimadir bo'lsa, bu Odil ukasida deylavor, bunaqa bunaqa. Uyga kirib yig'lab o'tirardi. Shu Navbahorda o'ynash uchun o'zim sotib olganman kontraktni. Men ochiq savol beraman. Yoshingizni o'qlaganmisiz? O'qlashni taklif qilishganmi? Samuelga kelgan borib aytganmiz, borib yoshimni kichaytiraylik. Bular kuchim yetmayapti deganmanda. Navbahor jamoasini o'sha kelishilgan o'yinlarda ayblashgani va bunda siz organizator bo'lganingizni mish-mishlari chiqqan edi o'sha paytda muxlislar tomonidan. Navbahorda xoyinga ham chiqdim. Sotqinga ham chiqdim, hamma narsaga chiqdimda. Nimaga shunchalik o'sha lochillarni muxlislari prinsipial qabul qiladi paxtakor? Yaxshi o'ynasam ham so'kishda olaman, yomon o'ynasam ham so'kishda olaman. Endi gapirmaslik kerak, kim men zo'r bo'lganim bilan ham boshqa bo'lganim bilan ham bunaqa gaplar gapirmaslik kerak. Toshkentda o'yin bo'ldi, Lokomotiv bilan Tavarskiy o'yin bo'ldi. O'ynab turibmizmi, birdan hushimdan ketib qoldim. Shaxsan siz terma jamoada o'ynab mazza qilmagan yagona futbolchi bo'lsangiz kerak. O'shanga men aytardim, zboniga chaqirmasa ham mayli edi deymanda. Hali sheriklar aytir, ko'zlardan yoshlar oqyapti. Alloh ko'rib turibdi hammani. Kim nima ish qilyapti, nima qilyapti, kim gapiryapti. Ro'zig'ulberdiyev yoki Mirjalol Alqosiyev. Necha 10 soniya ichida birgina video material uchun qancha mehnat sarflanishini tomosha qildingiz. Hozir YouTube monetizatsiyasini o'chirib qo'ygan. Bu degani ushbu platformadan hozir hech qanday daromad kelayotgani yo'q, lekin biz sizlar uchun sifatli kontent taqdim etishda davom etmoqchimiz. Buning uchun bizga sizlarning yordamingiz kerak bo'ladi. Sportsuz doim sizlarga eng yaxshilarini ilinadi. Mana shunday vaziyatda bizni qo'llab-quvvatlashingiz juda ham kerak. Buning uchun siz like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishingiz lozim bo'ladi. Ana shunda siz Sportsuzni qo'llab-quvvatlagan bo'lasiz. Aslida bu juda oddiy detal, lekin siz shu orqali kanalimizning o'sishiga o'z hissangizni qo'shishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Hali eng zo'rlari oldinda. Assalomu alaykum. Dangal loyihasi maxsusan biz bu intervyuni suratga olish uchun bugun Namangan shahriga tashrif buyurdik. Umid qilamanki, bugungi tashrifimizdan biz muxlislarimizni xursand qila oldik. Sababi bugungi Dangal loyihasini mehmoni Navbahor jamoasi sardori va ayni damdagi Superligamizdagi eng kuchli futbolchilardan biri Azim Ahmedov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Azim aka, taklifimizni yo'q demay rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Sizlarga ham rahmat katta, o'sha yerdan kelganingiz uchun. Xo'p, tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Bo'ldi. Ketdik. Azim Ahmedov deganda birinchi navbatda Babir o'sha Paxtakor jamoasidagi ilk o'yinlaringiz xayolimizga keladi hammani. Paxtakordagi ilk o'yinlaringiz va istaysizmi yo'qmi, Odil Ahmedov juda ham katta planka qo'yib ketgan edi akangizlar. Sizdan doim Odil Ahmedovni kutishgani qanchalik bosim yuklagan? Karyerangiz startida Odil Ahmedov juda erta kirib kelgan o'zbek futboliga dadil qadamlar bilan. Sizdan ham xuddi shu narsani kutgandi hamma. Endi nima desa bo'ladi? Odil Ahmedov ukasi bo'lganimdan juda ham faxrlanaman. Shunaqa akam borligidan faxrlanaman, lekin bosim juda ham og'irdi. Chunki nimadir bo'lsa, bu Odil ukasida deylavoy, unaqa bunaqa. Mandan xuddi Odil Ahmedov o'yinni kutishadi-da. Endi hamma akokalar ham bir xil bo'lmaydi-da. Agar hamma akokalar bir xil o'yin ko'rsatganda, hamma akokalar futbolist bo'lardi. Birinchidan. To'g'ri. Ikkinchidan Odil akamda
Aliye tuğma talantam vardı o'zlarida. Qanaqadir. Men endi o'zim shu yoshgacha kirib, o'zimni anaqa qilib, o'zim harakat qilib shunchalik bo'ldim-da. Aliye zborniga chaqirib qo'ysam, mabodo chaqirsa ham, ha bu Odil aytgan, o'shanga chaqirgan deydi. Yo bosh komandaga borsam, ha Odil aytgan bu. Odil ukas Delovoy, unaqa bunaqa deb gapirishadi. Men o'rganib ketdim bu gap-so'zlarga ham endi. Bosim juda ham og'ir. Ukasi, o'sha Odil Ahmed ukasi bo'lgan aliga og'ir bosim bordi. Shuning uchun sal qiyinroq bo'ladi, boshqa bo'ladi. Qo'limdan kelgancha yengib o'tyapman hammasini. Paxtakordagi karyeringiz haqida ketarkan so'z. Kelaman bir sizga ochiq savol beray. Bundan ancha avval bir biz jurnalistimiz bilan suhbatlashganingizda Navbahor jamoasiga ketish uchun Paxtakordan o'zingizni o'sha transferingizni sotib olgan ekansiz. Shu rostmi? Ha, rost. Sir bo'lmasa necha pulga sotib olgansiz o'sha transferingizni o'zingizni Navbahorga o'tish uchun bu transfer sotib olingan? O'zim lishni o'zim borib Paxtakorga o'sha Jafar Rizmetov ishlardi u paytda o'zim borib 600 million pul berib kelganman. Sizni qo'yib yuborishi uchun. Ha, qo'yib yana u pul yetmaydi. Ular 1 milliard deb turib olgan. Biz 800 millionga kelishganmiz, nimadir qilganmizda. Keyin o'zim borib o'sha 600 million pulini mana Navbahor 200 million to'lab berish kerak edi. Uni ham bo'lmadi, keyin o'zim borib 600 million pulni o'zim shuni qo'llarimdan sanab tashab kelganman. Shu Navbahorda o'ynash uchun o'zim sotib olganman kontraktimni. Necha yillik kontraktingiz bor edi o'sha paytda? Yana 1 yil qoluvdi. 1 yil atigi. Yana 1 yil qoluvdi. Endi Navbahordan chaqirgan Andrey Kanchelskiy chaqirgan komandaga men Odil akam bilan endi Odil akam bilan maslahat qilaman-da endi. Maynaq endi pulni ham o'sha payt Odil akam bergan. To'g'ri tan olaman. Odil akam bergan. O'sha pulni Odil akamning og'aynlari bilan borib, pulni sanab, shu Navbahorda o'ynash uchun mana sizlarga pul, qog'ozimni beringlar deb kelganman o'sha paytda. I o'sha yili Navbahorda xoyinga ham chiqdim, sotqinga ham chiqdim, hamma narsaga chiqdim-da. Nima uchun xoyinga, sotqinga chiqdingiz? Endi bir ikkita anaqa odamlar kimdirlarga gap yetkazgan, unaqa ekan, bunaqa ekan deb. Agar men o'yinni o'shunaqa sotsam yo xoyin bo'lsam, o'zim sotib olib kelamanmi? 800 million xarajat qilib. 800 million bo'lmasa, o'sha 800 million pulga birorta biznes qilsam bo'lardi-ku. Bunaqa joylarda ofislarda o'tirib mazza qilib biznes qilsam bo'lardi, to'g'rimi? To'g'ri, mana bunaqa issiqda kopto tepmasdan. Ha, issiqda kopto tepmasdan, boshqa emasdan. Endi ba'zi bir muxlislar tushunishmaydi-da, bu unaqa ekan. Men Navbahor uchun-da jonim berib o'ynayman. Har doim jonim qo'limdan kelgancha hamma narsa, oyog'im travma bo'lsa ham ukol bilan chiqib o'ynayman. Yuragim og'risa ham ukol bilan chiqib o'ynayman. Hamisha shu Navbahor uchun jonim berib o'ynaganman-da. И o'sha pulni o'shalarga berib, kontraktni olib kelib, keyin Navbahor bilan kontrakt qilganman. Yana o'sha kontrakt qilib qo'yibman. Yana har xil gaplar bo'lgan, boshqa bo'lgan, muammolar bo'lgan. Osa boshdan og'ir kunlar o'tgan o'sha payt. O'sha sekin kelyapmiz shu mavzuga. Navbahor jamoasini o'sha kelishilgan o'yinlarda ayblashgani va bunda siz organizator bo'lganingizni mishmishlari chiqqan edi o'sha paytda muxlislar tomonidan. Qanchalik alam qilgan o'shanda kelib Navbahorga mana shunaqa gap eshitish. Alam, lekin men bunaqa gap eshitmaganman-ku, lekin bundan battar gaplarni eshitganmiz. Juda ham alam qiladi-da. Men shu muxlislar uchun, Navbahor muxlislar bor uchun shu komandaga kelganman-da, o'sha pulni topshirib ularga kelganman. Juda ham qattiq alam qiladi-da bu. Yig'lab yuborgan paytlarim ham bo'lganda, uyga kirib shu yig'lab o'tirardim-da. Endi tushunadi, tushunmaydigan baribir gapiraverar ekanda. Azimboy Ahmedovni o'sha Paxtakorda o'zgarishda bo'lib katta pulga kelishi boshlagan paytda chiqishtirishmagan degan bir ma'lumotni o'qib qoldim. Insiderimiz tomonidan berilgan. Shu qanchalik to'g'ri? Yo, unaqa gap noto'g'ri-yu. Men Navbahorda o'ynash ishtiyoqim. Ishtiyoqim baland edi-da Navbahorda o'ynash. Shuning uchun nima bo'lsa bo'lar deb hamma narsani yig'ishtirib, shu yerda qol, menga kelasan, o'ynaysan deganda, qanaqadir men oyog'im shu Namangan tortaverganda. Shu Targ'iladzeni taklifi mayli, sizga xorijdan ham bir nechta takliflar bo'lgan. Xorijdan ham takliflar bo'lgan. Agar mana ko'pchilik aytishadi-da endi, bu Odil ukasi, unaqa-bunaqa, agar xorijliklar, agentlar, bu Odil ukasi ekan deb chiqmaydi-ku menga, to'g'rimi?
من اوینم بارکی خانقدر یخشکی اوشل تکلیف قلده یا باشکه مندل تکلیف قلده این تکلیف قلده زور زور پوله زور زور سومله بار این برور خانقدر آیاهم شده منگه تار تارده شو مخلص لنه ایت بار انون پختگار بلنه که اگرمزده هم طول آدم بلرده من 2014 چیل نبارده اوینه گم بنده اون اقا آدم یاقده فوتبال اونچه خزقش مسته این اقا خاکم لیم کین کین کچه بکیدده من شیاق آیاهم تار تارده من نیتم گه یدتم اوینه دم که نبارده منه اوزه ولایت تغلیان فوتبال چون پای تخت کلش پختکار داد توب سروش پختکار آرکالی لیگنیر بولیب خارجگی کتش بو آرزون این مکسیمال وریانته ده سیز پختکار دا اویناب تورو شوتر بلدزی قال دیگن وزیعت خارجدن تکلیف بولگنده نمانگنگی قیتیب کلیز اشت سبب نیتی ایتی نمانگنگی قیتیب کلیز چیزی؟ اشت سبب این ده برین سبب مخلص له اکین سبب این ده اوگه یقن آتان هم شد ده این ده اچونچ سبب یا مخلص لده زور جواب نباخار مخلص داره حقیقت ده بونگه لایق سیز بنا سانویل بابایان بلن یخش تنش سیز یاشتگیز دن بونرسن حتی شو فوتبول گی این دکر گیم پایت لاریز دن منم چه بو انسان بلن تنش بگن سیز سوال شدنه ایباره سانویل بابایان که گن سانویل بابایان دور دیگه نباخار بلن اوندن اولگی دور دیگه نباخار نمه فرق بار خاضر سامیل بابیان که گفتن که نابخور بطله اوزیارد، خم نرسه اوزیارد. اولو تورس، اگه اونچه اگه ایتبار بیرل مس مشغولت لگه، اگه خم خخلی آدم اشین قلور ارده، خخلی گنچه کبر ارده یا خخلی زتنافی چخده، خخلی زچمه ده، اشنا که بگن از اوکیل خم نرسه اوزیارد. اگه نمادید، چک مخیتام، اگه فرمامز رنگلری هم اوزگرده همه نرسمز اوزگرده بو سامویل بابیان قلمان دادم اوششنه قلده یه قلدرده همه گه 100% گه اوزگرده بابیان که گنده اینکه کمانده یخش دامانگه اوزگرده این دسته که شو موضوع یک تختل مسیح بومیده بگون کنده گه این ترند دیگه موضوع جسر یخش بای پلن نمی بولده فقط من التماس قراردم بتفسر سوزه برسیز چونکه عیرم جورنالیسله سیز اونگی خوچم که گنی سکته آزی بوده یا نبر جورنالیست سیز اونگی قرقچلی سوز داد گنی سکته آزی بوده من لکن من اشیم باید چه اصلا برچه سو باز گچه باید لکن من سیز اوزی نیش مخشم اشون ارسان یا این ده خم بتون اوزبیک سوال من بتون دنیا دو بود داره تنها فکر این ده بربرم زی قط قوی نب حالا یه نمادی ده سال بربرم زی گپر واردی باش که بود این تنها فکر دانش خب خم اصلا کیلش واردی گپرش واردی شه ترینرم زی چه کرده خانه زیه که این ایموجی بوده دیو همه ده این ده مثال چه آلدو محله ده آد لگم نه برگوی نسیم آد لگم نه تیپش بوی نردی ده بز تیپ بربر مسیح پردم که این اوینه چکم آد لگم ازور زم هم مایله شنک بوی نگی شنک آزارت بوی نگی من هاپ بوم میم من نبود خورسان بودم سنده شنک آزارت بول شیره آدم ده اون نکه بون نکه دیر دی این ده بز آزارت اوینه چک بوریم خویم مسکو اوش نکه بوله یچ کنک مامو بگن یخ علی بر باسته علی پاشه دان فیلیاسه بارلده ده اگر من بلنماز باشکس بلن بگنده اون نقم شو شو بمزده خنقه دور من بلن شو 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 بکیت آورده بلنیم من بگه شو آدل احمد اوکس بگرده که میچونده شو بسن آدل احمد اوکس بگرده میچون شو نقم شو شو بکیت آورده و شو انگه آز بز یخش گپ لیشه یپ من سوره شیپ بز باشکل یپ این ده همه یخش خدا بشکر این بوب توره ده بو انو بل پسه جیده هم نیمه بلن انو اورش بکیت ده بو اورش بکیت ده این ده بنا که بوم از قزم هست، حیات قزق یا توز جنگ چی بولش شیره آدم دار این اصلا فوتبال چه؟ فوتبال کیم پیشده کیم کلتا ایشکم تایار بولی رده اویم پایتیم همه جاقی هم قخمستن کرو رده آدم جنگ چی بولش شیره شو داره حاضر اوش جسر یخش بایف بلن بگم وضعیت تنکین جمعان ایچکی مخود ده سیز طرفیز آگله کپیب گیتده و بربر بون ارسه آخره سمیل بابایان ارالشی چیگه سبب بول راست نو؟ ایچکی مخود دگله یا کمان داشت دارم منیم خورمت خلاده قط خورمت خلاده کپ اونیم خورمت خلاده من که گندیم اوزم خورسن بولدم بزی یاردن میره ده باشقه بولده اون دا خالصه ده اون اخه ایچکی مخود ده ایچکه نقه ماما یاخ همه بالا این من خانم کرد نمی بولد نمی بولد دیدی سوره دی این من اینجا شنقه بولد سه هم باید یخش همه یاد بود تو رد بناسه
butun dunyoda bo'ladi. Ana yangi kelgan legioner ham, Qirg'izistonlik bola ham butun dunyoda bo'ladigan narsa-ku bu. Nima panika qilasizlar deb u ham gapirdi. Endi Samuel Babayan aytayapman-ku, o'yindan keyin trofeydan keyin chaqirdi. Ikkalamizni quchoqlashib, so'rashtirib, bana qildi, kulishib-kulishib keyin chiqib ketdik. Bunaqa muammo yo'q. Hammas yaxshi. Asosiysi shu, chunki hozir ayni damda Navbahor uchun eng muhimi hozir ichki muhit, chunki o'yinlaringizni tomosha qilyapmiz va bitta narsaga e'tiborimni tortdim, shu Navbahorning xarakteri ancha shakllanib qoldi so'nggi o'yinlarda. Shakllantirib yubordi Samuel Babayan, to'g'ri tan olaman, shakllantirib yubordi. Ichki muhitni har doim shunaqa qilishga hali gapiradi. Har tronkadan oldin bolalar ichki muhit zo'r bo'lishi kerak, yaxshi bo'lishi kerak. Mana birgalikda hammasini yengib o'tishimiz kerak, kurashishimiz kerak deb har tronkadan oldin aytadi. Endi ozgina emotsiya bo'ladi bolalarda, kimdir jahl chiqadi. Endi beayb parvardi bor-ku. Hammada ayb bo'ladi endi. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Mana bundan avval o'sha bir necha bor Neftchi jamoasiga o'tmoqchi bo'ldingiz. Neftchi jamoasiga o'tmoqchi bo'ldingiz. Bunga nima sabab bo'ldi? Sizni hatto Navbahordan ketadi, bo'ldi Neftchi bilan shartnoma imzolash arafasida degan xabarlar ham chiqdi. Yo'q, Neftchi takliflar chiqqanda endi oxirgi paytlar o'ynamadim-ku endi. Hali to'g'risini aytaman, o'ynamasdan turib pul olsangiz rohatlanmaysiz-da. O'ynab turib, hali mehnat qilib pul olsangiz, hali mazza qilib rohatlanasiz-da, pullarga barakasi ham bo'ladi-da. Hali bag'da o'ynamasdan turib pul olsangiz, bag'dagilarni ham o'ynaganlarni ham jahl chiqishi mumkin. O'shanga men aytdim, iltimos, agar anaqa rejangiz yo'q bo'lsa, meni qo'yib yuboringlar, men boshqa yerga borib o'ynayaysam. Keyin yo'q, unaqa emas. Endi men travma olganimdan keyin ozgina muammo bo'lib qoldi. Faktor bilan o'yindan keyin travma bo'lib qoldi. O'shandan keyin ozgina hali pauza bo'ldi. Keyin kam poliga tushdim, kam o'ynadim. Keyin o'shandan keyin variantlarni ko'rib chiqishni boshladim. O'sha birinchi davra tugashdan oldim. Ko'rib chiqib, hali meni komandaga boraman, ana boraman deb ana qilmadim. Variantni ko'rib, endi birottasiga boraman, endi birottasiga borib o'ynash kerak-ku endi deb shunaqa reja qilib yurgandim, keyin yaxshi bo'lib ketdi mana, xudo xolisi. Men hozir bir narsani ko'ryapman, siz bilan suhbatlashgan unga qadar sizni juda ham Odil Ahmedovdan xarakter jihatda keskin farq qiladigan o'sha maydondagi o'yiningizdan kelib chiqib, badjahl, jangari emas, qaysi ma'noda badjahl. Umuman bosish tasavvur qilgan edim, buna xotirjam, bunaqangi nima deydi, og'ir bosiq deb hech ham tasavvur qilmagan edim. Maydondagi Azimboy Ahmedov bilan hayotdagi Azimboy Ahmedov shunchalik bir-biridan farq qiladi. Men maydonda jangchiman, to'g'risi. Futbol bu kurash. Maydonda borim berib, o'zim ayamasdan o'ynayman. Lekin hayotda umuman boshqa insonman. Bitta chivinga azob bermayman hayotda. To'g'risi, endi maqtanish emas u. Bitta chivinga azob bermayman. Hayotda juda ham qanaqadir bosiq insonman. Lekin poliyada hamma narsani o'sha baqa surib qo'yib, bu yoqqa poliyaga chiqqanda anaqa nima deydi, kaskalarni kiyadi-ku, anaqalar kiyib jangga chiqaman-da poliyaga. Shunaqa. Maydonda jang qilamiz dedingiz-ku. Mana shu janglar davomida o'sha karyeringizdagi eng alamli mag'lubiyatni eslay olasizmi? Eng alamli mag'lubiyat o'sha jangdagi. Na, eng alamli mag'lubiyat o'tgan yili Anjon bilan uyda yutqazib qo'yganimda oxirgi men turib ketgandim. O'sha alamli mag'lubiyat bo'lgan. Keyin Instagramda post ham qoldirgan edingiz. Endi sal men bitta yonaman, bitta o'chamanda endi. Hali nohaqligiga chidolmayman-da, to'g'risi. Hamma saqqoning bo'lsa yaxshi, nohaqligiga chidolmayman-da, keyin shunaqa meni ham ozgina miya ham ketib qoladi keyin. O'zbek futbolida adolat ko'proqmi, nohaqlik ko'proqmi, agar foizni hisoblasak? Endi sizning shaxsiy fikringiz bu o'lchov bo'lmaydi. Bu sizning shaxsiy fikringiz. Endi adolat ham nohaqlik ham 50 yil bo'lsa kerak mana. Ikkalasi ham bir-birini yutmagan. Ha, yutmagan. Endi hamma yoqda bo'ladi-da bunaqa narsa endi. Azimboy aka, men ochiq savol beraman. Yoshingizni o'qlaganmisiz? O'qlashni hech taklif qilishganmi? Ya'ni kichraytirganmisiz? Yo'q, kichraytirmaganman, yoshimni. Yoshligimda men o'sha Toshkentga o'qishga borganimda 92 yillarga borganimda hammasi katta-katta bo'lardi-da endi.
ko'rib turib hayron qolganman. Shu 92-yilmi deb hayron qolganmanda. Ha, deb gapirishgan, keyin kelin savol berdi. O'shalarni yarmi ham 92 bo'lmagan bo'lsa kerak, menimcha o'sha paytda. Endi hozir unaqa emasdir. O'sha paytda menimcha yarmi ham 92 bo'lmagan. Ko'p futbol tashib bordi lekin. Ko'p o'sha o'ynayotganlar. Menga Odilak ham aytganda, ukam men yig'lavorardim Odilakga o'ynamayman. Unaqa bularni vaqt o'tadi hali. Sani vaqting keladi. O'zing sabr qil, o'zing ustun ishlayver. Sani vaqting keladi. O'sha gap to'ppa to'g'ri chiqqanda. Ular zbornilarda o'ynardi, patkor dubllarda o'ynardi. Men o'zimiz o'sha shahar chempionatida Toshkentda hali qolgan bolalar bor-ku, qoldi bolalar. O'shular bilan komanda qilib o'sha chempionat qatnashdi. Kichik-kichik turnirlarda. Ha, kichik-kichik turnirlarda, ammo bunday kichkinalar edi-da. Keyin o'shandan keyin Odilak ham shu gap gapirgan. Endi men Samuelga ham borib aytganmiz, borib yoshim kichaytiraylik. Bular kuchim yetmayapti deganman-da. Samay yo'q deb ruxsat bermagan keyin. Men o'zim yoshda o'ynaydi. Hali yaxshi bo'ladi deb o'shandan ruxsat bermadi. Yaxshi ham bo'lgan ekan. Hozir xotirjamsiz-a? Ha, xotirjamman hozir. Keyin qani birdaniga bo'yim o'sib ketdi-da meni ham qanaqadir. Birdaniga bo'yim o'sib, kuchli kirib, hozir o'sha 92-larning ko'pidan bo'yim uzilib ketgan. Ustin boshlanguchida. Sizni futbolchi bo'lishingizda Odil Ahmedovni qanchalik roli bor? Qanday foiz deb hisoblaymiz? Nechi foiz bu sizni o'zingizni ishtiyoqingiz, intilishingiz, nechi foiz Ahmedovligingiz? Nechi foiz endi to'g'risini tan olaman. Mana Odil aka birovga shuna telefon qilmay, ukam o'ynatinglar, boshqa qilinglar deb telefon qilmagan. Bu narsani o'z umuman yomon ko'radi. Dadamlar ham, rahmatli dadamlar ham qo'limdan ushlab, mana uni o'ynatinglar deb bor. O'zing kuching bilan harakat qil. O'zing men boshqa tomonlarga yordam beraman. Nima boshqa tomon? Butsi olish kerak, forma olish kerak. O'sha tomonlar yordam berishi mumkin. Atak unaqa umuman yordam bermayman. Ko'zingni ochib olging. O'zing harakat qilishing kerak. Oilangni men boq bermayman. O'zing boqasan oilangni. Futbolda ham men tushib o'ynab bermayman senga. O'zing o'ynaysan deb shu quloqimga quyishgan shunaqa qilin. Menimcha ko'proq foiz o'zim harakat qilganman lekin. Mana Odil aka ish tanish bilish yo'qotish uchun ham o'z akademiya ochdi. Hali akademiyadan Odil junior. Ha, Odil junior. Mana uni o'g'li ekan, buni tanish ekan yo'q. Futbol kim zo'r o'ynasa, o'sha yerga borib bemalol qabul qilishadi, boshqilishadi. Uni o'g'li ekan, buni o'g'li ekan, unaqa o'shanaqa yo'qotish uchun shunaqa akademiya ochdi. Va buni tan olish kerak, so'nggi paytlarda shu akademiyalar o'rtasidagi barcha turnirlarda Odil Ahmedov shuna o'sha Odil junior jamoasi g'alaba qozonyapti. Bu fakt. O'yinlarni ham ko'ryapmiz. Shunaqa kattalik o'xshab o'ynayapti. Endi havas qilasiz ularni ko'rib. Shaxsan o'zimiz ham o'sha U14 O'zbekiston chempionatini translyatsiya qildik butun turnirni va o'shanda Odil junior hech qanday muammosiz finalda adashmasam Xorazm darvozasiga bir nechta gol urib chempionlikni rasmiylashtirdi. Mavzudan chekkaga chiqmaymiz. Endi yana bir savol. Endi men bilishim bo'yicha Toshkentda yolg'iz turgansiz. Paxtakor jamoasida o'sha endi o'sha dublyor deydi-yu. Dublyor bilan asosiy jamoani o'rtasida yuradigan paytda bo'ladi futbolchini. O'sha paytda Brozis turgan, shu paytda Odil Ahmedov ancha mashhur futbolchi bo'lib qolgan edi. O'sha paytlarda eshitishim bo'yicha juda ko'plab insonlar qo'y futbol o'ynama degan sizga. Qo'y yig'ishtir, boshqa ish qil deb. O'shanda nima sizga shunchalik turtki berdiki, men hozir sizni oldingizga kelib, suhbat uchun mana tog' oshib keldik Perevaldan. Menga bitta sinfdoshim kelib aytgandi, u zbornida o'ynardi. Ismini ayta olasizmi? Yo'q. Yo, aytinglik endi hozir zbornida o'ynaydi deb qo'ydingiz endi, hammaga qiziq narsa. Futbol tashigan u bola. Mayli, farqi yo'q. Bitta Nabi degan bola bo'lardi, sinfdoshim. Aytishi ham yomon qildingiz o'zi. Yo'q. Familiyasi esimda. Yo, ya'ni u yoshlar jamoasida o'ynardi. Yoshlar jamoasida o'ynardi. O'sha eng asosiy o'yinchilardan edi. Azim degan, uka degan, Azim degan, sen futbol o'ynamay qo'yaver degan. Sendan futbolchi chiqmaydi. Sen yaxshi uyinga ketaver deganda, o'sha Qibrayda zborda yurganimizda ham men nima qilaman uyga ketib. Xudo xolasa yaxshi bo'lar, harakat qilaveraychi deganmanda. O'shandan keyin o'shani gapi rosa menga anaqa qilganda, nima deydi? Tasavvur. Qanaq kuch bag'ishlash mumkin? Bu ishonchni sindirib qo'ymaydimi? Sanga isbotlab qo'yaman hali deb. Endi hozir aytganda sindirib qo'yish mumkin. Unda yosh bola bo'lganman. Uni naborot kuch bag'ishlaganda sanga ko'rsataman Xudo xolisa. Kim qanaqaligini deb o'shani o'zim va'da berganmanda. Hozir shu bola nima ish qilyapti? Bilmayman hozir. Futbol o'ynamayotgani aniq. Yo'q, yo'q. Aniq o'ynamayotgan. Lekin
o'sha endi gapirmaslik kerakda, kim men zo'r bo'lgani bilan ham, boshqa bo'lgani bilan ham bunaqa gaplarni gapirmaslik kerak. Mana shu futbol olamida endi futbolchilar orasida do'stlik bo'lishi qiyin deyshat, shu rostmi? Futbolchilar o'zaro qalin do'st bo'lib ketishi qiyin degan jumla. Qalin do'st. Endi komandada bo'lsangiz qalin do'st bo'lasiz-ku, o'sha qalin do'stingiz xuddi boshqa komandaga o'tib qolsa, bir pasda urushib ketasiz, boshqa bo'lasiz endi. Yo qalin do'stlar ham bor, lekin siz demoqmi? Manda yo'q, manda qalin do'st. Demak, yo'q ekan. Qiyin, ba'zi chiqib qolishi mumkin endi. Shunaqa. Maydonda jang qilamiz dedingiz-ku. Mana shu janglar davomida o'sha karyeringizdagi eng alamli mag'lubiyatni eslay olasizmi? Eng alamli mag'lubiyat o'sha jangdagi. Na, eng alamli mag'lubiyat o'tgan yili Anjon bilan uyda yutqazib qo'ygan, oxirgi men turib ketgandim jon. O'sha alamli mag'lubiyat bo'lgan. Instagramda post ham qoldirgan edingiz. Sal men bitta yonaman, bitta o'chaman de endi. Haligi Navbahor jamoasi haqida ketar ekan, gap birinchi navbatda baribir istaymizmi yo'qmi, muxlislar faktori chiqib ketadi. Turli o'sha ijtimoiy tarmoqlarda jamoani o'sha muxlislik darajasi, atmosferasi haqida gap ketadi. Shu siz Navbahor jamoasi sardori sifatida aytingchi, har doim mana shu muxlislarni shunaqa qo'llab-quvvatlashi doim yordam beradimi yo ba'zida hayajonga ham solib qo'yadimi o'zingizlarni ham? Yo'q. Hayajonga soladi, bosim bo'ladi-da. Mana misol uchun yangi qancha o'yinchilar kelib ketdi bizga. Navbahorda zo'r o'yinchilar kelib o'ynamasdan ketdi-da. Shu bosim og'irligidan, shu muxlislarni ko'rib bosim bo'lganidan o'ynamadi. Masalan, mavsum boshida Nasaf bilan o'yinda to'g'risi va Navbahorni tanimay qoldim. Qanaqa o'yin bo'ldi o'zi, tushunmay ham qoldik. Endi birinchi o'yin bo'lganiga qanaqadir kelishmovchilik, bir-birini tushunmaslik bo'ldi. Endi Ziborda har doim o'ynadik-ku, lekin baribir ham yo'q, men aytmoqchi bo'lganim, endi ancha bo'ldi men Superligada bunaqa muxlis ko'rmaganimga. O'sha Nasaf Navbahor o'yini, Babayan kelgan, tarkib kuchaygan, Navbahor muxlislari mana bu yil endi chempionlikni albatta qo'lga kiritamiz degan katta motivatsiya bilan men hozir ham yodimda bor, o'sha tepalar ham to'lib ketgan edi. Stadionni tepasi tepaliklar, uylarni tomlari endi dahshat anshavat. Va o'sha uchrashuvdan so'ng Samvel Babayanga men savol bergan edim matbuot anjumanida. Bugun muxlislar so'nggi 20 daqiqada sal xalaqit berib qo'ydi sizga aytsam. Ya'ni 70% passni hammasi brak bo'lib ketdi o'sha bosim evaziga. Qarshilarimizda bu ham minusga ishlamadi bugun sizlarga. To'ppa to'g'ri aytyapsiz. Shu sabab sal problemalarimiz oshgan. Klub to'g'ri, agar bo'sh stadion bo'lganda urardik gol. Bollarni ko'pi bunaqa muxlislarda o'ynamagan hali degandi. Ko'p o'shanga bosim bo'ldi-da endi. Xato qilishdan qo'rqdi, boshqa qildi endi. Mana tushuntirib bering, mana to'liq stadionda o'ynayotgan futbolchi nimani his qiladi va qattan kuch oladi? Nima plus bu nimada seziladi? Mana shu o'zingizdan kelib tushuntirib bering shu narsa. Masalan, Paxtakor bilan o'yin sizlarga bugun 3 ochko juda ham muhim, stadion to'la. Bu nimada sizga yordam beradi va qanaqa kuch bag'ishlaydi shu muxlislarning kelgani? Muxlislarning kelganidan to'ldirib turgani har tomonlama kuch bo'ladi-da. Endi o'sha muxlisni oldi o'zingiz ko'rsatishingiz kerak, yugurishingiz kerak. I ano raqib komandaga ham qattiq og'alga bosim bo'ladi. O'sha muxlislar yordamida urib olish kerak-da. Hali baqir chaqir qiladi-ku baribir. Bitta texnika ko'rsatib qo'ysangiz, shunaqa hali baqiradi, hali qo'llab-quvvatlagandan keyin yana anaqangiz oshadi-da, qanaqa azartingiz oshadi. Atak bitta xato qilib qo'ysangiz ham, lekin o'sha oshgan azarsiga tushib ketsa kerak. Nolga tushib qoladi-da. Ba'zi birlar bor, tezroq to'p berib yuboray. Muxlislar so'kmasin deydi. Qutulay. Qutulay tezroq, hozir bitta xato qilib qo'ysa, butun stadion baqirsa, umuman shokka tushib qoladi-da. Lekin muxlislarning yordami juda ham katta bo'ladi, ayniqsa o'sha Paxtakor. Ayniqsa Paxtakor kelganda katta yordam bo'ladi-da. Savol nimaga Navbahor muxlislari Paxtakor bilan o'yinni juda ham bunaqa prinsipial qabul qiladi? Sizning fikringiz, chunki Paxtakor bilan ham kelgansiz Navbahorga va Navbahor bilan Paxtakorda ham o'ynagansiz. Nimaga shunchalik o'sha lochinlarning muxlislari prinsipial qabul qiladi Paxtakorni? Endi unisini bilmadim-u, hali Real bilan Barsa qanaqa bo'lsa, bizga ham shunaqa bo'ladi-da.
shunaqa qanaqadir prinsiplarim bor. Masalan, Nasaf bilan o'yinda bundan bir necha yil oldin edi, jamoa yutqizgan edi, qarsak chalib Nasaf futbolchilarini orqishab kuzatgan edi. Bunaqasini men Paxtakorda eslamayman oxirgi 10 yildan. Paxtakor unaqa qilishmaydi biz muxlislar. Aytayapman, Real Barsa-da bizga. Umuman dushmanga o'xshaydi qanaqadir. Lekin yaxshi o'yin bo'ladi ular bilan, har doim yaxshi o'yin bo'ladi. Kelma ochiq savol qo'yaman. Masalan, Azimboy Ahmedov bu o'ziga to'q oilani farzandi. Bu narsani ichim inkor qila olmaydi. Siz masalan o'sha 18-19 yoshga to'lganingizda oilangiz ancha baquvvat edi, moliyaviy jihatdan olib qaralsa. Siz o'zingizda qanaqa motivatsiya topdingiz? Masalan, futbolga hamma o'zi, hamma emas. Keyin yolg'on bo'lib qolmasin. 90% odam katta daromad olish uchun kiradi futbol. Bu biznesda futbol ham. Juda ham ko'p futbolchilar shu oilasini shu murakkab vaziyatdan olib chiqib ketish uchun jon jahdi bilan o'ynaydi futbol. Siz motivatsiyani qayerdan olgansiz futbol o'ynash uchun? Yana shuncha muammolar bilan jarohat, Paxtakordagi vaziyat, yosh bilan muammo, keyin Navbahorga kelish. Endi bilmadim, qanaqadir. Agar men planim pul ishlash bo'lganda men davno ketvorgan bo'lardim birorta davlatga. Shu Malajiyaga ketvorib ham ancha pul ishlab kelardim. Bo'lmasa pul ishlagim kelganda Paxtakorga o'zim pul berib sotib olib kelmasdim. Qanaqadir futbolga o'ta mehr kuchli bo'lganda, mehrim o'ta kuchli bo'lgan yoshligimda shu Odil akamga havas qilib, endi Odil akam futbolist, hamma Odil akamni hurmat qiladi, bosh qiladi. Endi men ham xudo xolis o'zimni ko'rsatib shu Namanganda bir nom qoldiray. Men ketgandan keyin Balishilar muxlislar so'kmasin meni. Bu ham yaxshi bola edi. Bunaqa bola edi deb gapirsin deb nom qoldiray deb shuncha harakat qilyapman-da Namanganda. Agar bu yil xudo xolisi bir chempion bo'lsa armon qolmasiz-da, to'g'risi. Shu Navbahor muxlislarni oldida, hammani oldida yuzimiz yorug' bo'lardi. Shu asosan qoyil qolish kerak sizni xarakteringizga, oxirgacha nima deydi tashlashingizga, chunki juda ham ko'p inson moliyaviy ahvoli yaxshi bo'lsa, masalan futbolchilarga juda ham oson deb o'ylashadi, lekin bunaqangi issiqda har kuni ikki mahal mashq qilish bu oson emas. Faqat bunaqa issiqda, qishda sovuqda mashq qilinish kerak, ovqatlanishga qarash, uyqudan voz kechish, kuniga 20 kilometrlab yugurish, bu juda ham katta mashaqqat va bu mashaqqatni siz deyarli faqat shu futbolga bo'lgan muhabbatingiz uchun amalga oshirasiz. Bunga qoyil qolish kerak. Albatta, men ko'p aytaman, u futbol o'ynash hamma bu yoqda turib gapiraveradi. Sen bir biz bilan trenovka qilib ko'r. Ayniqsa qishki zborda shunaqa yuguriladi-yu. Zborlarda bor bizga hali nima deydi? Anu tomonlama hali nima deydi? Endi Namanganda obro'yimiz bor, hurmatimiz bor-ku. O'sha tomonlama havasing kelishi mumkin. Lekin futboldan umuman havasing kelmasin deyman bolalarga. Har doim aytaman, endi bolalarimga ham, o'zimning bolalarimga ham, dada terlab ketdingizmi deydi. Sizlar boqamanda shunaqa yurmayman deydi. To'g'risida endi. Sizlarni boqamanda. Qiyin juda ham futbolchilarga, juda qiyin. Ayniqsa issiqlarda mana 2 mahal trenovka qilasiz. Nima deydim? Toshkentda o'yin bo'ldi, Lokomotiv bilan Tavarskiy o'yin bo'ldi. O'ynab turibmiz, men birdan hushimdan ketib qoldim o'sha issiqda. Shuni hushimdan ketib qoldim. Keyin bitta bola aytdi, zarilmisan futbol o'ynab shunaqa o'zing joningni berib o'ynashga? Mani kasbim shu endi, nima qilay? Endi hozir futbol tashlab yubormayman-ku dedim. Hech bo'lmasa Navbahor bilan biror marta bir yaxshi o'rinni egallaylik, keyin o'ylab ko'ramiz og'in deyman hazillashib. Xo'p, futboldagi karyerangizda endi aniq ushalmaydi degan armon bormi? Aniq ushalmaydi degan armon endi futboldagi. Endi menimcha jahon chempionatiga bormasak kerak biz menimcha. Endi yoshimiz ham 30ga kirdi. Yoshlar chiqyapti, boshqa bo'lyapti. Shu bo'lsa kerak menimcha. Biz bormasak ham shu O'zbekiston jahon chempionatiga chiqsin. Bir ko'raylik, mazza qilib biz ham. Muxlislik qilaylik. Lekin biz bilan o'sha bormasak kerak, o'sha armon bo'lib qoldi bizga. Zvonida o'ynash ham qiyin-da, qanaqadir menga. Endi shu haqida so'ramoqchi edim. Men o'z so'z ochib qoldingiz. Qiyin, nimaga desangiz, hali har xil odamlar bor-ku, endi men to'g'rimda yomon fikr bildiraman. Ayniqsa, intro yoki intro yoki desangiz, kommentariyalarni
rahmatli otam o'qish o'rgan bo'lganlar-da. Shuni ko'rib siqilardilar-da. Endi dadamni telefon ani futbolni tushunadilar-ku, o'g'lim, shunchalik sen yomon ko'rasan bular deb shunaqa siqilardilar, davlinalari ko'tarilib boshqa bo'lar. Kommentariyani o'qish o'rgan bo'lganlar-da. Endi hammasi azim unaqa, Odil ukasi bunaqa, u unaqa, bunaqa deb suv ko'p yozardi. O'shanga men aytardim, zborniga chaqirmasa ham mayli deyman-da. Shu tinch yurardim, dadam bilan tinch yurardilar deb. Mana yaqinda shu Vadim Avramov chaqirganda ham 2 to'yim bo'ldi-yu. O'shanda ham misol odlagan meni hayotda maqtamaganda o'yinimni. Keyin o'yindan keyin telefon qildi, "Maladesh ukam, zo'r o'ynading, gap yo'q." deb o'sha o'yindan keyin maqtadi, endi baribir ham 2 to'yim o'tgandan keyin yana o'sha holat. O'shanga o'sha kommentariyalarda ko'p so'kishadi, bosh qilishadi. O'shani zborniga chaqirmasa ham mayli deb turaman. Kerak emas deb. Shaxsan siz terma jamoada o'ynab maza qilmagan yagona futbolchi bo'lsangiz kerak. Ha, shu. To'ppa to'g'ri shu gapingiz. Hech maza qilmaganman. Yaxshi o'ynasam ham so'kishda o'raman, yomon o'ynasam ham so'kishda o'raman shu. O'shanga terma jamoaga chaqirmasin men deb turaman-da. chaqirmasin deb shunaqa deb turaman. Endi mana hozir o'rganib olganman. Umuman unaqa gap so'zlarga e'tibor bermasin-yu. O'shanda dadamlar triller paytlarida siqilib qolardilar-da. Bir kommentariyalarni bunda boshni o'qirdilar-da, tagga o'tkazib, hali o'qib turardilar-da, hammani fikrini boshqasini. Qattiq siqilardilar, keyin dada, iltimos o'qimang buni, bular yozaveradi hammasi. Xalqni gaplansam, nimaga sizlar so'kuradi, men bilmadim deb turaveradilar-da, rahmatli. Mana dadasi haqida so'z ochildi-yu. Alloh rahmat qilsin, vafot etganlaridan keyin hayotingiz nima o'zgardi? Hayotimda endi ko'p narsalar o'zgarib ketdi. Juda ham dadamni men juda ham qattiq yaxshi ko'rardilar-da, erkak to'ydim. Keyin nima deydi? O'zimni katta bo'lganimni his qildim dadamni o'tkazgandan keyin. Mana agar adashmayotgan bo'lsam, aynan shu dadangizlar sizni o'yinlaringizni tomosha qilish uchun ham kelgansiz Navbahorga, oldilarda bo'lish uchun. Oldilarda Paxtakorda bo'lganimda ham har o'yinga borardim. Samarqandda bo'ladim, boshqa har o'yinda men o'yinimni ko'rgan borardim. Har o'yinda borardilar, bir kunga borardilar, qaytardilar. Dada, ovora bo'lma, ya, men san oldingda mashinada bo'lishim kerak, ko'rishim kerak deb. Har o'yin borardilar. Betda ham o'tirib, agar bitta gol urib qolsam, men 19-inchi sektorda o'tirishardim. Borib, haligi polyaning oldiga borib, dadamlarga bag'ishladim-da. Haligi sheriklar ko'zidan yoshlar oqyapti, shunaqa xursand bo'lyaptilar deydi. Bizga lekin bilintirmasdi. Bizni umuman futbolni maqtamasdi. Odlaganmi ham, odlagan bo'lmasa Anjida eng zo'r o'yinchi bo'lgan paytda ham, ha bular adashgandir-da deb hazil huzur qilib bardilar-da, lekin umuman maqtamaydilar dadamni. Sen zo'r o'ynading, boshqa qilding, unaqa qilding deb, hali naqrot tanqid qilardilar. Mana uni ko'proq qilsang, uni ko'proq qilsang deb tanqid qilardilar. Hozir ham hech o'sha 19-inchi sektorga qarab qo'yasizmi o'yin paytida refleks bo'lib qoladi baribir. Har o'yinda qarayman, har o'yinda. Hozir ko'proq akalarim o'tirishadi, yo'qpagan, komil akalarim o'tirishadi ko'proq. Gol urib qolsam o'sha sektorga yuguraman. Kim, hech kim yo'q bo'lsa o'sha sektorga yuguraman. Karantin bo'lgan paytda ham o'sha sektorga yuguraman. Chunki bir paytda dadangiz o'tirgan. Dadamlar o'tirganlarni shuni his qilib turaman-da. Mana shu yerda o'tiribdilar, meni man kuzatib turardi. Mana bag'dan chiqib kelardi uda. Mana dadamlarga qarab, "Dada, duo qiling" derdim. O'sha payt duo qilardi. Bir marta bitta o'yinda duo ololmasdan chiqib ketganman o'yinga, telefonimni yig'ishtirib qo'ygandi. Har o'yindan oldin telefon qilaman, "Dada, duo qiling, o'yinchiga" deyapman deb. Telefon duo olmadimda, keyin yutqazib qo'ydi o'yindan kelib. Dadam oldiga kelsam, "Duo olmadingiz-da, ko'rdinglar o'g'lim, yutqazdinglar" deyapdi. O'sha gap hali ham esimda. Hozir har o'yinda onamga telefon qilaman. Yoqpaganmi telefon qilaman. Endi dada o'rnida dadab qolgandim. "Duo qilinglar, o'yinchiga" deyapman. Ota-onasining duosida gap juda ham kattada. Shunchalik bo'lishimizga odlaganmi ham, avvalambor Alloh ota-onam duosida, shunaqa duolarni olganmiz, xudoga shukur. Hali ham onajonimni duolarini olyapman. Shunchalik bo'ldi-da. Biz ba'zi bir odamdan ko'ryapmiz, boshqalayapmiz, lekin ota-onam duosida juda ham katta gap bor. Shuning uchun maslahatim ota-onam duosini olib chiqinglar, hamdam. O'yinga, ayniqsa o'yindan oldin.
yoshligi maslahatda. Qanaqadir. Ya albatta. Biz bu yuqori qolish kerak. Albatta, men ko'p aytaman. Qanday insonlardan doim nariroq bo'lish, ya'ni uzoqroq bo'lishga harakat qilasiz? Nima deydi endi? Sani ukam, unaqa seni hurmat qilaman, bosh qilaman deydi-da. Bitta joyga borsangiz, men tarafimni olish kerak bo'lsa, indamay o'tiraveradi. O'shalardan bir nafratlanib ketaman-da. Hali oldingizda zo'r gapiradi-da, orqangizdan gapirib qo'yadi endi. Ishlaman, men bilib turaman, hammasini bilaman-ku. O'shalarni ko'rgan ko'zim bilan nafratlanib ketaman o'shalardan, shunaqa insonlardan. Hayotda chestni bo'lish kerak. Unaqa nima deydi, paxta qo'yavermasdan, bosh qilavermasdan hayotda chestni bo'lsang, yutasiz. Hazimboy Ahmedov dushmanlari bormi? Dushmanlarim ko'p bo'lsa kerak, endi o'zim bilmagan dushmanlarim juda ham ko'p bo'lsa kerak. Agar shu dushmanlaringiz shu intervyuni tomosha qotgan bo'lsa, sport so'zida nima degan bo'lardingiz? O'zingizni asirlar degan bo'lardim. Nimaga? Endi biz gapirganimizdan baribir hamma narsani Alloh qiladi-yu. Agar men orqamdan gapirayotgan bo'lsa, bosh qilayotgan bo'lsa, men gunohimni olayotgan bo'ladi baribir. Alloh ko'rib turibdi hammani. Kim nima ish qilyapti, nima qilyapti, kim gapiryapti. Baribir Xudoim o'zi jazolab, o'zi ko'rsatib qo'yadi. Men hamma narsani shu Allohga topshirganman. Hayotingiz davomida eshitgan eng og'ir xabar qaysi bo'lgan? Eng og'ir xabar dadamni yo'qotish bo'lganda. Balnisida borganmiz Toshkentda, yoqib qolgan bilan odlagan kirib ketishdi ichkariga, balnisaning ichiga. Men bu yoqda turibman tashqarida, 2 soat bo'lib chiqishmaydi, telefon qilaman, chiqishmaydi, olishmaydi telefonni. Keyin odlagan bilan yoqib qolgan chiqib kelyapti, yugur bor-da, odlaga tinchlaymiz ham. Ukam dadam berib qo'ydik degandan keyin. O'zimni qo'ygan joy topolmaganman. Dadamni men rost yaxshi ko'rardilar. 3 kun borganman, 3 kun kira olmaganman ularga dadamdan. Shu armon bo'lib qoldi menga. Qo'llaridan ushlab, yuzlaridan o'pklarim kelgan. Hali bunaqa joylarni teshib nimadir tiqib qo'ygandi. Yo'qib qolgan, ruxsat bermagan, kirma, qo'rqib qoladi. Nimadan qo'rqaman men? Kirib chiqay dedim oldiga kelsam, palatada ko'rsinlar, kirib chiqasan deb. 3 kun shunaqa bo'lib yurdida, keyin 4-chi kuni o'tib qoldilar. Juda og'ir narsa ekan otdan yo'qotish. Otan o'rni baribir boshqacha ekanda. Hozir ayni damda avvalambor boshingizga ish tushmasin, lekin biror bir boshingizga ish tushib qolsa, birinchi kimga qo'ng'iroq qilasiz? Birinchi akalarimga qilaman, birinchi odlagamga qilaman. Odlaga maynaq-maynaq bo'ldi, nima qilay, maslahat bering deyman. Maynaq bo'ldi, ertaga ish tushib qolsang, menga xabar bermay, maynaq-maynaq bo'lib qoldi deyman. Keyin ular gapiradilar, maslahat beradilar, bunaqa qilgin, bunaqa qilgin. Birinchi o'rinda shu odlagam yo'qib qolganmi telefon qilaman. Shulardan maslahat so'rayman. Lekin onamga telefon qilsam, onam xavotir bo'lib qoladi. Haligi bunaqa bo'lib qoldim, ona desam ham xavotir olib yig'lavoradi. Shuning uchun birinchi o'rinda shu odlagamni yo'qib qolganmi telefon qilaman. Hayotingiz davomida tushib qolgan eng murakkab vaziyat qaysi? Umuman muammoni yecholmay qolaman deb o'ylab qolgan darajada mukammal vaziyatga tushib qolganmisiz? Bunaqalar ko'p bo'ladi, ayniqsa futbolda. Masalan, bittasini aytib bering. Misol, o'sha yil kelganimda, kelgan paytimda meni xoin deyishgan, Namanganda futbol xoini deyishgan. O'shandan keyin umuman o'zimga kela olmayman, futbol tashlayman deganman. Yana yig'lardimda. O'zim sotib olib kelsam u komandaga, boshqa qilsam u yana meni xoin deyishadi, yana meni sotqin deyishadi. Men nima qilib, menga dadam bunaqa tarbiya bermaganmi? Umuman sotqin hali pulmi to'g'risi umuman bunaqa yomon tarbiya bermagan dadam. Faqat halollikni o'rgatgan menga dadam. Deb o'shansiz alam qilayverardi-da. O'sha paytda dadamlar ham tirik edilar rahmat. Dadamlar bora aytgan mana shunaqa bo'ldi deb. Mayli o'g'lim siqilma. Xudo bor. Xudo ko'rib turuvchi zot, hamma narsani bilib turuvchi zot deganlar o'shanda. O'sha qattiq anaqa bo'lgan. Hozir kimni yo'qotib qo'yishdan juda ham qo'rqyapsiz? Onajonim yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman. Dadam yo'qotib shunchalik bo'lib qoldik. Agar onam yo'qotib qo'ysak, umuman hamma yo'q parchadan kelsa kerak.
Allah umurlar uzun kısa. Amin. Hop endi dangallar xasini fişkasi Azim Ahmedovni bir oylik daromadi 10 ming dollardan ko'p ekanmi? Yo'q. 10 ming dollar. Dubayda o'ynamayapman bu. Bo'pti 5 ming dollardan ko'p ekanmi? Kam. Aytayapman ku, navbahor uchun pul uchun qolmaganlar bu kamar. Bunaqa pul topmaymiz biz. Mayli, kamtarlik qildingiz deb hisoblaymiz. Yo'q, kamtarlik endi baribir. Endi intervyuni blitz qismini boshlaymiz. Men qisqa savol beraman. Siz unga xohlaganingizcha javob berasiz. Ketdik. Hukmronlik yoki xotirjamlik? Xotirjamlik. Bir oy davomida oilangiz uchun qiladigan xarajatingiz 10 million so'mdan ko'pmi, kammi? Kam. Hayotingiz davomida qabul qilgan eng zo'r sovg'angiz? Eng zo'r sovg'am. Zo'r sovg'a. Ko'p bo'lgan sovg'alar endi. Eng zo'r, eng esda qolarlisi. Eng esda qolarlisi Odil akam dadamlarga mashina olib bergan, dadamlar menga mashina sovg'a qildi. O'zlar minirgan mashina sovg'a qildi o'sha esdalik. Barcha zamonlardagi eng kuchli o'zbek futbolchisi kim? O'zbekistondami? O'zbekistonda. Jalol Dumashali. Zo'r javob. Barcha zamondagi eng kuchli o'zbekistonlik futbol murabbiyi kim? Qiyin savol. Tangalda osoni bo'lmaydi. Samuel Babayan. Siz bilan birga to'p surgan eng kuchli futbolchi kim? Ikkita aytsam bo'ladi. Mayli ikkita ayting oldin. Jaloliddin Masharipov bilan Jamshid Qandayev. Agar bittasi desam-chi? Mayli, ikkalasi ham qola qolsin. Xo'p. Terma jamoamizda Srechi Katanis bilan jahon chempionatiga chiqish imkoniyatini 10 balli tizimda necha ballga baholaysiz? Faqat nima deydi, patriotizmni olib tashlab, adekvat javob bering. 6 ball. 6. Barselona yoki Real? Real. City yoki Liverpool? Liverpool. Messi yoki Ronaldo? Ronaldo. Navbahor muxlislari bilan liq to'la stadion yoki milliy terma jamoa muxlislari bilan liq to'la stadion? Navbahor. Jamshid Iskandarov yoki Jamshid Boltaboyev? Qaysi biri Navbahorni yana ham kuchaytirishni uddaladi? Shu kriteriyadan kelib chiqib javob bering. Boltaboyev yoki Iskandarov? Endi Boltaboyev ham ancha qo'shdi-yu, lekin Jamshid Iskandarov ko'p ish qiladi-da. Aha. Ro'zg'ulberdiyev yoki Mirjalol Qosimov? Ikkisini ham juda ham hurmat qilaman, lekin trenerlar. Biz ham hurmat qilamiz, lekin bittasiga javob berish. Jalol aka, Qosimov. Maksim Shatskix yoki Jafar Rismetov? Maksim Shatskix. Xo'p, so'nggisi Srechi Katanis yoki Samvel Babayan? Samvel Babayan. Xo'p, intervyu so'ngida kichik bir challenge o'tkazamiz. Ushbu intervyu tagida eng zo'r izoh yozib qoldirgan kuzatuvchimizga surpriz bor. Mana o'z ko'rsatasiz. Bu o'sha Navbahor jamoasi sardori Azim Ahmedov futbolkasi. Umid qilamizki, o'rtada halol bo'ladi. Kim chiroyli va intervyuni yaxshi baholay olgan holda izoh yozsa, futbolka shuniki, biz izoh egasini topib albatta sovg'asini topshiramiz. Azim aka, e'tibor uchun, e'tirof uchun rahmat, yo'q demaganingiz uchun kattakon rahmat yana bir bor suhbat uchun va so'nggi so'z o'rnida Sportsuz sayti va uni barcha ijtimoiy tarmoqlardagi muxlislari, kuzatuvchilar uchun tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Endi tilaklarim nima deydi? Hammanglar sog' bo'linglar, hech qachon kasal bo'lmanglar. Ota-onanglar bo'lsa, ota-onanglar hurmat qilinglar, duolarni olinglar. Sportsuz sayti xodimlarga ham kattakon rahmat, shunchalik meni hurmat qilib bu yoqdan kelishibdi.
juda ham katta rahmat aytaman. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, bola. Davom etamiz ishlashda.